Assalomu alaykum qadrli teletomoshabinlar, bahs muloqot tahlil ko'rsatuvining navbatdagi soni efirda. Bugungi mavzuyimiz butun dunyo bo'yicha dolzarb bo'lgan mavzuga qaratiladi, ya'ni odam savdosiga qarshi kurashish. Bugun studiyamizga suhbatlashish uchun mehmonlarni taklif etganmiz, ularni tanishtirib o'taman. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi jinoyat qidiruv bo'limi, odam savdosiga qarshi kurashish bo'linmasi boshlig'i Mirza Rahimov Jamoliddin aka. Assalomu alaykum. Keyingi suhbatdoshimiz esa Respublika istiqbolli avlod ijtimoiy axborot markazi Andijon viloyati bo'limi rahbari Oybek Shokirov bo'ladi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Teletomoshabinlarimizga eslatib o'tamiz, bugungi mavzuyimiz ayni dolzarb. Suhbatdoshlarimizdan ham mazkur mavzu bo'yicha fikrlar olishga harakat qilamiz. Jamoliddin Sirojiddinovich, birinchi savolim sizga. Bilamiz, mazkur odam savdosi transchegaraviy jinoyat hisoblanib, millat irqidan qat'iy nazar sodir etiladi. Ming afsus bilan aytishimiz kerakki, bu nafaqat butun dunyoda, balki bizni shahrimizda ham, bizni oramizda ham aynan mana shu odam savdosi bilan shug'ullanuvchilar topiladi-da. Andijon viloyatida bu bo'yicha vaziyat qanday? Shu haqda tahlillar asosida ma'lumot berib o'tsangiz. Rahmat sizga, avvalambor. Hozirgi kunda Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi va uni joylardagi ichki ishlar bo'limlariga 2024-yil 7 oy yakuni bo'yicha jam bo'lib 18 ta murojaatlar kelib tushgan odam savdosi bilan bog'liq. Mazkur ko'rsatkich 2023-yilda 22 tani tashkil qilgan. Ko'rinib turibdiki, joriy yilda murojaatlarimiz soni bir buncha yaxshilangan, ya'ni ozayganligiga erishilgan. Bu ham bo'lsa komissiyamiz tomonidan joylardan olib borilgan targ'ibot, tashviqot, tushuntirish ishlari natijasi deb bilaman. Kelib tushgan 18 ta murojaatlarimizdan 8 ta murojaatimiz bo'yicha odam savdosi bilan bog'liq jinoyat ishlari qo'zg'atilib, mazkur jinoyat ishlari doirasida tegishli tartibda tergov-qidiruv tekshiruv harakatlari, dastlab tergov harakatlari o'tkazilgan. Agar ruxsat bersangiz, mazkur 8 ta jinoyatimiz turlari bo'yicha tahlil qilishdan oldin tushuncha berib o'tsam, odam savdosining asosan 3 ta ko'rinishi mavjud bo'lib, birinchisi majburiy mehnat, chaqaloq savdosi hamda shahvoniy ekspluatatsiya kabi 3 ta ko'rinishlar mavjud. Joriy yilda aniqlangan 8 ta odam savdosi bilan bog'liq jinoyatlarimiz turlari bo'yicha tahlil qiladigan bo'lsak, 5 tani shahvoniy ekspluatatsiya bilan bog'liq jinoyatlarimiz tashkil qiladi, 3 tasi bola savdosi bilan bog'liq jinoyatlar tashkil qiladi. Bola savdosi bilan bog'liq jinoyatlarimiz 2023-yil holatiga yil davomida 2 tani tashkil qilgan. Ko'rinib turibdiki, joriy yilda bola savdosi bilan bog'liq holatimiz 1 taga ko'paygan. Lekin 2023-yilda majburiy mehnat bilan bog'liq holatimiz 1 ta sodir etilgan bo'lsa, joriy yilimizda majburiy mehnat bilan bog'liq holatimiz kuzatilmagan. Bu ham bo'lsa joylarda tushuntirish, targ'ibot ishlarimiz natijasi deb bilaman. Aniqlangan jinoyatlarimiz doirasida 10 nafar fuqarolarimiz jabr ko'rgan bo'lib, fuqarolarimiz jabr ko'rgan hududlari bo'yicha tahlil qiladigan bo'lsak, 4 nafar fuqarolarimiz Turkiya davlatiga fohishalikka yollangan vaqtda to'xtatib qolingan. 2 nafar fuqarolarimiz esa Rossiya Federatsiyasiga fohishalikka yollangan vaqtda to'xtatib qolingan. Qolgan 4 nafar fuqarolarimiz esa respublikamiz hududida jabr ko'rganligini ko'rishimiz mumkin. Necha yoshlilar o'rtasida ko'proq kuzatilyapti? Bilasizmi, oxirgi 2 yilda oladigan bo'lsak, asosan 18-35 yoshdagi yosh qizlarimiz hamda turmushdan erta ajrashgan ayollarimiz o'rtasida odam savdosi jabr didasiga aylanib qolish holatlari ko'p kuzatiladi. Bola savdosi bilan bog'liq holatlarda esa yangi tug'ilgan 1 oylik chaqaloqlar bilan bog'liq holatlar kabi holatlarimizda yoshlarimiz ko'rinadi. Siz o'sha faoliyatingiz davomida aynan mazkur jinoyatni sodir etganlar bilan ko'proq muloqot qilasizda, ya'ni o'sha holatlarda aniqlangan bo'ladi. Ularni o'sha mazkur jinoyatni sodir etishga nima majbur qildi? Qanday holatlarda, nima uchun bunday ishni qilgan? Mana shu maqsadiga erishish uchun qanday yo'llar, qanday usullardan foydalangani haqida baribir o'sha muloqotlaringizda bilasizda, fuqarolarga yaxshiroq tushuncha bo'lishi uchun aytib o'tsangiz, o'zi umuman mana shu odam savdosiga aldanib qolmasligi uchun ular o'sha xorijga ishga ketish paytida, takliflar tushganida nimalarga e'tibor berish kerak? Qanday usullardan ko'proq foydalanadi bu jinoyat sodir etuvchilar? Rahmat sizga, juda ham to'g'ri va hozirgi kundagi asosiy qiynab turgan savollarimizdan, masalamizdan bittasi. Juda ko'plab fuqarolarimiz masalada kelishadi. Hamda bu kabi fuqarolarimiz kelganda biz albatta
Bilasizmi, men palonchi shaxs bilan chiqib ketmoq, ishlagan, chiqib ketyapman. Palon davlatga degan masalada kelishadi, kelgusida men odam savdosi qurboniga aylanmaymanmi? Odam savdosidan jabr ko'rmaymanmi degan masalalar qo'yiladi. Endi ish beruvchi ish bajaruvchini boshqa davlatga olib o'tgandan keyin uni o'ylab yurgan maqsad faqat o'zigagina ayon. Uni oldindan bir hech kim kafolat bera olmaydi. Shundan kelib chiqib turib, avvalambor fuqarolarimiz o'zini huquqlarini bilishlari kerak. Qolaversa, biz kelgan fuqarolarimizga to'g'ri maslahat beramizki, siz tanishlaringiz yoki ish beruvchi bilan norasmiy tartibda emas, balki davlat tomonidan ruxsat berilgan bandlik agentliklari asosida, shartnoma asosida chiqib keting. Sizni kelgusidagi boshqa davlatdagi turmush tarzi, shaxsiy daxlsizligingiz bilan bog'liq masalalar kafolatlanadi deb turib, tavsiyaviy ahamiyatga ega bo'lgan maslahatlarni beramiz. Odam savdosi bilan shug'ullanadigan shaxslar avvalambor jabrlanuvchilarni ishonchiga kirishib, ularni kelib chiqish holatini birinchi o'rganishadi. Sababiki, u yollayotgan fuqaro, ya'ni jabrlanuvchi qanday xarakterga egaligi, kelib chiqishi, ijtimoiy holati kelib chiqib turib, shunga qarab turib yo'nalish berishadi, chunki ular o'zini ishini ustasi bo'lishgan. Misol uchun, orqasida himoya qiluvchi oila a'zolari yoki tanishlar bo'lmasa, unga qarab turib xarakterlanishadi. Yoki aytaylik, orqasida ilgari boshqa davlatga borib kelgan bo'lsa yoki ilgari boshqa davlatda ishlab kelgan bo'lsa, aytaylik yoki o'zi shu davlatimizda ham har xil ko'rinishdagi ko'chaga chiqqan bo'lsa, ota-onasidan chetlangan bo'lsa, shunga qarab turib ular xarakterlanishadi turli ko'rinishlarda. Jinoyatlarimiz turi ko'paygan sari odam savdosi bilan shug'ullanishgan shaxslarni ham bu boradagi tajribalar oshib borishgan. Barcha muammolarni hal qilib berish bo'yicha va'dalar berishadi. Boshqa davlatda tez orada boshqa davlatga birga ketadigan bo'lsa, tez orada mo'may daromad ishlash bo'yicha va'da berishadi. Boshqa davlatga atib ketishda barcha ketadigan xarajatlar, pasport bilan bog'liq muammolarini o'zlari qoplashini, uyiga borgandan keyin ish haqlaridan ma'lum muddat ishlagandan so'ng ish haqlaridan uzib yuborish kabi va'dalar berib, ishonchga kirib yollashadi. Bir davlatdan ikkinchi davlatga olib o'tgandan so'ng esa ular o'z maqsadi yo'lida, ya'ni kim uchinchi odamlarga topshirib, ular ustidan manfaat ko'rish holatlari bilan odam savdo jinoyati sabab bo'ladi. Bular o'z harakati bilan jabrlanuvchining keyingi taqdiri bilan befarq bo'lishadi. Faqatgina ular bitta maqsadi moddiy manfaatdorlik ko'zlash bo'ladi. Xalqimiz afsuski ishonuvchanda bir narsaga tez ishonib olishadi va shunday deyishimiz mumkin. Mana masalan, o'zimizni shaxsimizni tasdiqlovchi hujjatimiz bu o'zimizga tegishli shaxsiy hujjat hisoblanadi. Lekin shuni so'raganida berib qo'yishadi-da, lekin uni bermaslikka fuqaro sifatida o'zimizni har birimizni huquqimiz bor. Lekin shu huquqni, qonunlarni yaxshi bilmagan ayrim fuqarolarimiz ham afsuski mana shularni aldov yo'llariga tushib qolishliklariga sabab bo'lyapti va biz keyingi suhbatdoshimizga yuzlanamiz. Oybek Soyibjonovich, Respublika istiqbolli avlod ijtimoiy axborot markazi Andijon viloyati bo'limi rahbari. Sizga savol berishdan oldin mazkur markazning faoliyati haqida qisqacha to'xtalib o'tishingizni so'rardim. Avvalambor rahmat so'z berganingiz uchun. Respublika istiqbolli avlod ijtimoiy axborot markazi Andijon viloyati bo'limi ish faoliyati to'g'risida qisqacha ma'lumot berishdan oldin o'zimizning tariximiz bo'yicha sizlarga qisqacha ma'lumot bermoqchiman. Istiqbolli avlod ijtimoiy axborot markazimiz butun respublikamizning barcha viloyatlarida mavjud bo'lib, asosan odam savdosidan jabrlangan, jabrdiydalarga ijtimoiy yuridik himoya ko'rsatishdan iborat vazifalar. Bizning ijtimoiy axborot markazimiz Andijon viloyati bo'limi tomonidan ichki ishlar va hokazo organlar bilan hamkorlikda odam savdosidan jabr ko'rgan shaxslar bilan ish olib boradi. Ya'ni dastlabki qisqa ma'lumot qilib bermoqchi bo'ladigan bo'lsam, bizning markazimizda dazob aloqa tizimi mavjud. Andijon viloyatiniki 95-201-94-94 telefon aloqa tarmog'i bo'lib, buni biz ish tartibimiz shundan iboratki, bizga tushgan murojaatlarni, bizga yo'naltirilgan murojaatlar bo'yicha bu murojaatlarni bizning markazimizni operatorlari va yuristlari qabul qilib oladi va olingan murojaatlarga odam savdosidan jabrlanganmi yoki zaif holatga chet elda zaif holatga tushib qolgan fuqaromi
yoki majburiy mehnatdan jabr ko'rganmi shu toifasiga aniqlanib yoki zo'ravonlikning qarshi turga duchor bo'lganligini aniqlanib yuristimizga yo'naltiriladi. Yuristimiz bu olingan ma'lumotlar bo'yicha bevosita jabrlangan bilan imkon bo'lsa suhbatlashadi yoki uni qarindoshlar orqali aloqaga chiqib ma'lumotlarni olib ichki ishlar organlari bilan hamkorlikda ish olib boriladi. Bu yerda bir narsani aytib o'tmoqchiman. Bizi markazimizga murojaat tartibi qanday bo'ladi? Fuqarolar asosan mehnat migratsiyasiga ketgan bo'lsalar, mehnat migratsiyada turgan vaqti davrida qandaydir ijtimoiy zaif holatga tushib qolgan bo'lsa, hozir yuqorida gapirib aytib o'tildi, ya'ni o'zini shaxsini tasdiqlovchi hujjatlarini yo'qotib qo'ygan bo'lsa, yoki bir joy ishxonasiga borganda ishlayotgan joyida hujjatlarini olib qo'yib, uni majburiy ishlatayotgan bo'lsa, yoki bir qiyin ahvolga tushib qolib, tutqunlikda turgan bo'lsa, bu vaziyatlarda bizga murojaat bilan shu jabrlanganlarni yaqin qarindoshlari, oila a'zolari yoki yaqin tanishlari tomonidan murojaat qilinadi. Murojaat qilingandan keyin bu murojaatga asosan bizni tilimizda case deyiladi, ya'ni ish ochib ish yuritiladi. Bu jabr deganiga nisbatan va dastlabki ma'lumotlar yig'ila boshlaydi. Ya'ni u qaysi davlatda, qaysi shaharda, qaysi manzilda turibdi, ya'ni u tutqunlikda turibdimi yoki buni majburiy mehnatga ishlatyaptimi, ya'ni aytib o'tganimizdek shaxsiy eksploatatsiya bo'lyapti. Shunga olingan ma'lumotlarga ko'ra aytib o'tganimdek, biz nafaqat respublika bo'yicha hamkorlikda ish olib boramiz markazimiz tomonidan, biz xalqaro tashkilotlar bilan hamkorlikda ish olib boramiz. Ya'ni shunaqa biz sistemamiz bor, tizimimiz partnyorstvo действий deyiladi. Ya'ni 20 tadan oshiq davlatlarimizda 40 dan oshiq hamkorlarimiz bor, xuddi shu bizga o'xshagan yo'nalishda ish olib faoliyat olib boradigan. Shular hamkorlarimiz orqali biz murojaat etganimizdan so'ng u yerda ichki ishlar xodimlari bilan, ya'ni huquq muzokarasi organlari bilan bizning hamkorlarimiz borib, o'sha tutqunlikda turgan shaxsni, O'zbekiston fuqarosini qutqarib olib chiqadi, himoyasiga oladi. Uni yashash imkoni bo'lmagan yotoqxonasi bo'lmasa, o'sha yerda vaqtinchalik shirtlarga joylashtiriladi, ya'ni yotoqxonalarga. O'sha yerda hujjat yo'qolgan bo'lsa, ya'ni elchixona, konsulstvo, vakolatxonalar orqali o'sha hujjatlari tiklab beriladi, vaqtincha hujjatlar. Jabrdiydani dastlabki holati bo'yicha dastlabki ma'lumotlar, ya'ni aytgan yo'q kerak bo'ladigan ma'lumotlar yig'ish kerak bo'lsa, bazasi yig'iladi. Fuqaromiz albatta O'zbekiston pasportiga ega bo'lgandan keyin, fuqarosi bo'lgandan keyin davlat himoyasida bo'lganligi uchun uni bu yoqqa olib kelish ham yo'q ko'mak beramiz. Mablag'lar yo'q bo'lsa, uni homiylarimiz orqali va hamkorlarimiz orqali mablag' topib, bu o'zimiz vatanimizga qaytarib olib kelamiz. Vatanimizga qaytib kelgandan keyin bu fuqaroga yuridik ko'mak, ijtimoiy ko'maklar tashkil qilinadi. Sizlarga tushunmasdan ta'kidlab o'tishimiz kerakki, bizni markazimiz tomonidan beriladigan huquqiy, ijtimoiy himoya, psixologik himoyalar hammasi bepul amalga oshiriladi. Fuqaro bu yoqqa kelgandan keyin unga ko'p beradigan ko'maklarimiz birinchi psixologik holatini o'rganish, agar ayol kishi bo'lsa juda ham qiyin bo'ladi. U zamknutiy chelovek deydi, ya'ni o'zini o'zi berkitib oladi, bir ma'lumot bermaydi. O'zimizning milliy tanamiz bor, tushunchamiz bor, uyatchan bo'ladi, ma'lumot ochiq gapirmaydi. O'shanda bizani psixologlarimiz yondashib, bo'lgan voqealarda qanday bo'lgan namunalarda ko'pincha shu jabr ko'rib, shundan chiqib ketgan insonlarga muloqot qildirib, o'sha odamni muloqotga tortamiz. Shuning uchundan keyin o'zi ma'lumotlarni bera boshlaydi. O'zbekiston Respublikasi qonun hujjatlarida belgilangandek, dastlabki identifikatsiya degan tartib bor, ya'ni ichki ishlar bilan hamkorlikda olib boramiz, ya'ni buni odam savdosidan jabr ko'rganligi to'g'risidagi dastlabki identifikatsiya holatlari. Bundan keyin buni dastlabki identifikatsiya o'tganlardan keyin ikkinchi bosqichi bor. O'zbekiston Respublikasi Prezident tomonidan 210 farmoniga asosan O'zbekiston Respublikasi odam savdosi va munosib mehnatga qarshi kurash komissiyasi tasdiqlangan. Bunda barcha huquq muhofaza qilish vazirliklari, Senat, Vazirlar Mahkamasi va milliy agentliklar hammasi rahbarlari kiritilgan bo'lib, shu komissiyamiz 2 kishi komissiyadan iborat. Birinchisi Ichki ishlar vazirligi tomonidan odam savdosiga qarshi kurash raislari, ikkinchisidan kambag'allik qisqartirish va munosib mehnat vazirligi munosib mehnat yo'nalishi bo'yicha komissiyani ustidan raislar, oliy majlis senat raislari Nazira Norboyeva bo'ladilar va bir vaqt o'zi bu senat raislari milliy doklatchi, ya'ni prezidentimizga bo'layotgan vaziyatlar bo'yicha oylik, kvartal, yillik hisobotlar berib boradi. Endi dastlabki identifikatsiyaga qaytadigan bo'lsak, dastlabki identifikatsiyamizda odam savdosidan jabrlanganligi to'g'risidagi
gumonlanib taxmin qilingan shaxsga keyingi etapida komissiya qo'yilib, viloyatlarda ham xuddi shu komissiyalar tuzilgan, viloyatlarda viloyat hokimlari o'zlari raisligida bo'ladi, hamma organ tizimlari va ijtimoiy axborot va boshqa boshqarmalar ham kiritilgan. O'sha yerda uni yakuniy identifikatsiya qilinadi va unga kerak bo'ladigan tibbiy yordam, bir martalik moddiy yordam, vaqtinchalik uy-joy bilan ta'minlash, uni kasbga o'rgatish kabi yo'naltirish ishlari olib boriladi. Bu yerda bir asosiy narsaga men sizlarga aytib o'tmoqchiman. Odam savdosidan jabr ko'rgan shaxslarda ma'lumotlari sir saqlanadi. O'zbekiston Respublikasi qonun hujjatlarida belgilangandek, o'zini roziligisiz ikkinchi tashkilotlarga ham berilmaydi. Bu markazimizning faoliyati bo'yicha yana sizga qisqacha tushuntiradigan bo'lsam, hukumatimiz tomonidan olib borilayotgan siyosatimizda odam huquqi, erkinligi ta'minlash maqsadida chet elda bo'lganda ham O'zbekiston Respublikasi fuqarosi pasportiga ega bo'lgan shaxsni himoya qilish borasida olib borilayotgan ishlarda nodavlat nodijoy tashkilotlarning ham katta ko'magi bor. Shu vazifalarni davlatga organ tizimlariga va ijtimoiy himoyasini ta'minlashda va huquqiy himoyani ta'minlashda yordam beradigan tashkilotlarimizdan biri Respublika istiqbolli avlod ijtimoiy axborot markazi bu. Bevosita jabrlanganlar bilan birgalikda ishlaysizlar va holatlar sizlarga ayon. Mana Jamoliddin aka aytib o'tdi yuqorida o'sha odam savdosini ham 3 xil turlari bor deb. Eng ko'p bugungi kunda kuzatilayotgan qaysi turlari? O'rinli savol bo'ldi. Hozirgi kunda eng ko'p uchrayotgani shahvoniy eksploatatsiya. 18 yoshdan 35 yoshgacha bo'lgan ayollar, endi turmushdan ajralgan. Bir narsa bizga qiziqtirayotgani bu yo'nalishda targ'ibot ishlarini olib borishib, tushuncha berishimiz oqibatida bu yo'nalishdagi sodir etayotgan jinoyatlar soni kamayib boryapti. Bilasizki, bu jinoyat odam savdosi transchegaraviy transmilliy jinoyat bo'lib, bu millat, irq yoki bir boshqa davlatda bu davlatda bo'lmaydi degan hodisa emas. Bu jinoyatlarimizda keyingi turlardan bittasi chaqaloq savdosi ham hozir kuzatilyapti ko'p. Keyingi bir yana bir yo'nalishdan biri bu majburiy mehnat. Bu odam savdosi majburiy mehnat deganda tagida asosan kimlardir hisobidan boylik orttirish. Kimlardir ustidandir foydalanib mablag' boylik orttirish. Kimlardir ozodlikni cheklash, kimlardir or-nomusiga tegish, kimdandir qandaydir foydalanish degan maqsadlar yotadi. Lekin bu asr vabosi deyiladi. Bu jinoyatlarni hozir butun jahon hamjamiyati tomonidan, albatta, hamkor tashkilotlarimiz tomonidan e'tibor berilyapti. Bu jinoyatni transmilliy, transchegaraviy holatlari juda qattiq rivojlangan. Biz shu borada O'zbekiston fuqarolarimiz O'zbekistondan chet elga ishga ketayotganda nimalarga e'tibor berish kerakligi, qanday holatlarga tushmaslik kerakligi bo'yicha tushunchalar berib boramiz. Savolingizga qaytadigan bo'lsak, jabr deydilar bilan suhbatlashganimizda men bu holatda shundoq bo'lishini bilmaganman. Yollashdi yo'llari borda, aldov yo'li, yolg'on vandalar yo'li. Tezda bajaraman, sen bilan birga bo'laman. Mana ishlab kelganmiz. Bu men aytmoqchi bo'lgan narsam, yuqorida ta'kidlab o'tilgandek, juda kuchli psixologlar. Ayol kishiga qanday muomala qilish, uning ijtimoiy kelib chiqishi, ya'ni moddiy ta'minoti qanaqaligiga qarab erkak kishi bo'lsa nimaga qiziqishiga qarab, yosh o'spirin bo'lsa nimaga bir xohishi borligiga qarab, nimani xohlashiga qarab moslasha oladi. Ya'ni o'zbek ustida aytganda xamilyon deymiz-ku, turlana oladi. Shuning uchun bu jinoyatlar ham o'z joyida turmayapti. O'zini o'zgarish turlarini, moslashish turlarini va yangi yo'nalarini topishyapti. Shunaqaki bir achinarli holatki, mehnat shartnomasi tuzib olib ketayotgan holatlari bo'lyapti. U yerga borganda misol uchun sen upakovka sexga borib ishlaysan. Qandalat sexida. U fuqaro xursand bo'lib ketyapti, shartnoma bor qo'limda, ofitsialni ish beruvchi bilan boryapti-da, uni borgandan keyin hujjatlarini olib rasmiylashtiramiz senga, patent litsenziya deydi-da, olgandan keyin uni men bu ishda ishlaysan. Ishlayapti. Ketayotgan fuqaroyimiz bilinki, uni yo'l kirasini ham qoplab beramiz. Yotog'ingni qoplab beramiz, oziq-ovqatingni qoplab beramiz deb bu yerda yolg'on va'da bilan olib ketadi. Yo'qqa borgandan keyin sen ishlab yo'l kirini to'lab berasan, yotog'ingni to'lab berasan, oziq-ovqatingni to'laysan. Keyin shartnomada bitta joylari borki, bizgilar o'qimasdan qo'yib qo'yadi. Ishga kech qolsang jarimang bor,
ishda barak sen jarimang bor. Sababsiz ishga chiqmasa, ya'ni kasal bo'lib qoldim deb chiqmasang, jarima bor. Va xolanki kambala deydi, bu oligini qopla olmaydi uzun bergan pulun. Undan so'ng borgandan keyin u upakovka sexiga yoki bir qandolat sexiga emas, uni bir zaharli kimikatlar bilan ishlatish sexlariga, muz xonalarida ishlatishlarga ishga yuboradi. Va xolanki bu holatda nima bo'ladi fuqaromiz? Pasportlari yo'q. U fuqaromiz qochadi bu yerdan. Ozodligi cheklanmagan-ku, qochadi. Qochgandan keyin kimga boradi? Qaysi bir tanishini topadi. Borib turib, tanishi bilan murojaat qilgandan keyin uni keyingi yo'li uni pasporti yo'qligi. Qo'lda patent litsenziyasi yo'qligi, ya'ni ijtimoiy zaif holatga tushganligini biladi. Bu yerdagi jinoiy guruhlar uni xohlagan turda foydalanib ishlatadi. Ya'ni u majburiy mehnat ekspluatatsiyasi, onam savdosiga tushadi, qurboni bo'ladi. Shunaqa holatlarni o'zini qanday tutish bo'yicha ham ma'lumotlar berib boradi. Odam savdosi yo'lida aldanib qolganlar mana xorijga borishadi. Xorijga borib, o'sha joyda ishlaydi yoki mana siz aytayapsiz, odam savdosiga o'sha aldanib qolganini sezgandan so'ng o'sha ish joyidan qochish holatlari kuzatiladi-da. U til bilmasligi mumkin, misol uchun-da, yoki o'sha borgan joyda ko'chalarini bilmasligi mumkin-da. Qayerga qanday murojaat qilish kerak shunday holatlarda? Bunday holatlarda har bir kishi o'zi yoki yaqin qarindoshlari odam savdosi jinoyatidan jabrlanganligi bo'yicha barcha huquqni muhofaza qiluvchi organlarga hamda vakolatli bo'lgan vazirlik va boshqa davlat tashkilot idoralariga murojaat qilishlari mumkin. Shu o'rinda alohida aytib o'tib ketaman, Oybek aka yuqorida ham aytib o'tib ketdi, Vazirlar Mahkamasi odam savdosidan jabrlanganlarni identifikatsiya qilish, qayta yo'naltirish, shuningdek ijtimoiy reabilitatsiya va yordam ko'rsatish tartibi to'g'risida 2021-yil 8-fevralda 60 sonli qaror qabul qilingan. Oybek aka ham qisqacha aytib o'tib ketdi. Mazkur qaror bilan tegishli vazirlik hamda davlat tashkilot idoralariga fuqarolar murojaatlari bilan ishlash vakolatlari berilgan, imkoniyatlari berilgan. Bu 60 sonli qaror bizga nima beradi? Ya'ni jabrlanuvchilarga nima beradi? Ilgari bilamiz, mazkur qaror chiqqunga qadarlik odam savdosidan jabrlanuvchi deb topish faqatgina tergov organining vakolati bo'lgan. Mazkur qaror chiqqandan so'ng murojaat ko'rib chiqish bilan bog'liq vakolatli bo'lgan vazirliklarda 5 kun muddat ichida jabrlanuvchini murojaatchining roziligi bilan odam savdosidan jabrlangan deb taxmin qilinayotgan shaxs sifatida tan olish yoki rad etish to'g'risida qaror qabul qilinib, biz endi tergovchi qarorini kutib o'tirmaymizdan. Unga reabilitatsiya xizmatlari, tibbiy yordam, psixologik yordam va ehtiyojlari bilan bog'liq masalalar, tahdidlari bilan bog'liq masalalarni ko'rib chiqish mumkin bo'ldi. Bugungi kunda axborot texnologiyalari rivojlandi va o'sha onlayn savdolar yo'lga qo'yilyapti. Onlayn muloqotlarimizda ham o'sha onlayn tartibda ishlash faoliyatimizni yana ham osonlashtiryapti. Albatta, buni bir tarafi yaxshi bo'lsa, bir tarafida o'zini salbiy oqibatlari ham bor. Ya'niki, o'sha internet tarmoqlari orqali kuni kecha ham ko'zim tushdi, Germaniyada ish bor, $2,700 maoshi deyilyapti. Yo'lkirangiz ta'minlanadi. Men bularni o'sha odam savdosi demoqchi emasman, lekin mana shunday e'lonlarimiz ko'payyapti demoqchiman-da. O'sha ish berish haqidagi onlayn e'lonlarni asosli ekanligini tekshirish uchun fuqarolarimiz nimalarga e'tibor berishlari kerak? Bu savolingizga men birinchi javob berishda boshlasam, hozir siz to'g'ri ta'kidlab o'tdingiz, ijtimoiy tarmoqlarda dan hozir fuqarolarimiz, ayniqsa yoshlar keng foydalanyapti. Hujjatlarda e'lonlar chop etilib boryapti. Ya'ni Yevropa davlatlarida siz aytib o'tgandek ish o'rinlari bor, katta maoshlar, 2000 yevro, 3000 yevro, ma'lumot kvalifikatsiyasiga qarab 5000 yevrogacha beradi. Ya'ni meditsina xodimi, IT xodimlari, injener deymiz, muhandislarman deb. Undan tashqari boshqa o'zimiz Osiyo davlatlarida ham shularga va Amerika Qo'shma Davlatlarida ham Janubiy Koreyada ishlar bor deb e'lonlar ko'zimiz tushadi. Xolinki bu e'lonlar saytlarda berilayotgan e'lonlarda da asosan pasredniki deydi, ya'ni o'rta kashlar ish beruvchi bilan yonlovchi bo'ladi. Bu faoliyatda olib borayotgan saytlarda faoliyat olib borayotganlar O'zbekiston Respublikasida qonun hujjatlariga asosan aytib o'tilgandek ro'yxatdan o'tilgan agentliklar ijtimoiy reklamalar berish va ishga jalb qilish huquqiga ega. Qolgan konsalting markazlari, qolgan mana bu saytlarda berilayotgan e'lonlar qonuniy O'zbekiston hududida qonuniy kuchga ega emas. Shunga aldanib ketayotgan fuqarolarni
odam savdosidan jabrlanishi yoki majburiy mehnat holatlariga tushib qolishi yoki eksploatatsiya holatlariga tushib qolishi ehtimoli juda ham yuqori. Sababi u yerda e'tibor berayotgan bo'lsangiz, sizni yo'l kira to'lovlaringiz, aytib o'tganingizdek, yo'l xarajatlari, vizaga oformlanishi to'lovlari va yotoqxona to'lovlarini to'lab beramiz deb va'da beradi. O'sha birinchi alomatlardan biriki bu yolg'on tashkilot. Dastlabdan 1000 dollar, 2000 dollar to'lov qilasiz. Mana bu shotga deydi, ya'ni o'zini shaxsiy shotlarini beradi. Bu ikkinchi alomatlar. 2 oy, 3 oy to'ro siz bilan muloqot qilib, sizni yana odamlaring bormi bo'ladigan bo'lsa, men guruhga tayyorlayapman, guruhga to'playapman deydi. 10 ta, 5 ta siz o'zingiz unga yana odam topib berasizda, sizlardan pul olgandan keyin sayt ham yo'q, aloqa ham yo'q, yo'q bo'lib ketadi. Bu oldo yo'llaridan bittasi. Bizlar ta'kidlab o'tganimizdek, tashqi mehnat migratsiya agentligi bor, kambag'allik qisqartirish va bandlik ta'minlash vazirligini qoshida har birta viloyatlarimizda bu bor edi. Umetda mana markazga ishda marhamat mana markazlarda mana tashqi mehnat migratsiya agentliklarida dastlab bizning fuqarolarimizni hunarga, kasbga o'rgatadi. Boradigan davlatini tilini o'rgatadi. Mukammal o'rgatmasa ham, ya'ni o'zini maqsadini, o'zini himoya qiladigan, o'zining talablarini tushuntira oladigan darajada o'rgatadi. Tashqi mehnat agentligiga hozir tuzilgan ofitsialni deymiz, ya'ni rasmiy tuzilgan shartnomalarga asosan Yevropa davlatlari bilan, Janubiy Koreya, Rossiya asosan, federatsiyasi bilan tuzilgan shartnomalarga asosan ishga taklif qilyapti. Ya'ni 30 mingta, 10 mingta, 50 mingta ish o'rnini taklif qiladi. Bu yerda o'qitib, tilga o'rgatib, uni qo'liga viza tayyorlab berish chet ellarga yoki Yevropa davlatlari bo'ladigan bo'lsa, shularni ham tashqi mehnat ishlar agentligi o'zini zimmasiga olgan va unga yuklatilgan qarorlarga asosan bu yerda bevosita ish beruvchi tomonidan vakili kelib, suhbatlashib, ularning kvalifikatsiyasi, ya'ni ularning kasbiy hunarini qancha darajada bilishi, uni qanday yana o'qitish kerak, yana tayyorgarlik kelish kerak, o'sha talablarini qo'yib, bevosita ishga yollanayotgan bilan suhbatlashib olib ketadi. Bizga bo'layotgan murojaatlarda bir kursant tarafimiz bor, biroz aloqamizga biz tashkilotlarimiz oqibatida ko'proq qo'ng'iroqlar chet elga ketadigan bo'lsa, qaysi tartibda ketganim yaxshi? Nimalarga e'tibor bersam yaxshi? Menga mana bu firmadan taklif bo'ldi, mana bu qo'ng'iroq bo'lyapti, mana og'aynim shuni telefon qildi, mana dugonam aytdi deb murojaat qilyapti. Biz murojaatlarni ko'rib chiqib, bu aldov yo'li yoki bu yolg'on yo'li. Senga bu davlat tashkiloti orqali aytib o'tilganda davlat tomonidan ro'yxatdan o'tkazilgan agentstvalar bor. Agentstvalarni jamoani ta'kidlab o'tganda, bu agentstvalarda hozir qonun hujjatlarida shunaqangi talablar qo'yilganki, ularda ustamlar fondi bor. Ya'ni chet ellik ishga olib borishga huquq olingan agentstvalar O'zbekistondagi ularning ustamlar fondida 950 million so'm pul qo'yiladi. Unchalik ustamlar fondi puli bo'lmaydigan bo'lsa, bu tashkilotni registratsiyani ro'yxatdan o'tmaydi. Bu nimaga ustamlar fond qilingan? Ya'ni chet elga borgandan keyin u odam savdosidan jabrlanishi yoki majburiy mehnatga tushib qolganligi yoki bir qiyin ahvolga tushib qolganda shu tashkilot agentstva bo'yniga olgan holda shu xarajatlarni qoplab beradi. Vatanga qaytarish, uni himoya qilishga kafolat olish kerak. Shuni tartibda aytib o'tishimiz kerak, O'zbekistonda chet elga ishga yuborish bo'yicha yuzlab tashkilotlar foyda bo'lgandi. Shuni ham O'zbekiston Respublikasi prezident farmoni qarorlariga asosan tartibga solinib, ularning soni hozir aytib o'tilganda 10 ta 20 taga qoldi. Ya'ni to'g'ri tartibga solindi. Shuning uchun ofitsial saytlarda orqali ofitsial ma'lumot, ya'ni ochiq ma'lumotlardan foydalangan holda ketishga maqsadga mahfuz. Fuqarolar qayerga murojaat qilsa bo'ladi? Aynan mana shular bo'yicha ma'lumotlar olish uchun. Fuqarolarimiz O'zbekiston Respublikasi tashqi mehnat migratsiya agentligi bor, ya'ni AVTN deyiladi ruschasida. Shuni o'zining ijtimoiy saytlari bor. O'sha saytlarda ro'yxatlari berilgan. Bu saytda qaysi tashkilot, qaysi agentliklar O'zbekiston Respublikasi qonun hujjatlariga asosan belgilangan tartibda litsenziya olganligi to'g'risida ro'yxatlari va kontakt telefonlari raqamlari bor. Qaysi tashkilotlar, qaysi davlatlar bilan shartnoma tuzib ishga jo'natish to'g'risidagi ma'lumotlar ham to'liq berilgan. Mana bu narsaga e'tibor berish kerakki, u agentstvalarda uchrayap muloqot qilganingizdan keyin u agentstvalarga hozir keyingi etapda qo'yilsa kerak, ularda til o'rgatish va kasbga o'rgatish yo'naltirishni bo'yicha mana markaz ishga marhamat bilan hamkorlikda ish olib borishyapti. Bu qilinayotgan ishlarimizdan asosiy maqsadimiz bo'layotgan fuqarolarimiz mutaxassis bo'lib borsin.
borgandan keyin o'sha davlat himoyasida bo'lsin. Belgilangan tartibda mehnat shartnomasiga asoslan. Uni mehnat sotsialni zashitidan ijtimoiy himoyasi, mehnat himoyasi, uni mehnat xavfsizligi bo'yicha tan jarohat olgan qanday himoyaga o'tadi? Sog'ligi jihatdan qanday himoyaga o'tadi? Bu yerda bir narsaga aytib o'tishim kerak. Fuqarolarimiz borgandan keyin ko'proq aldo yo'li bilan tanishlar bilan ketadi. Shu etaplardan o'tmasdan bugun borish kerak, bugun yetib borsa bugundan pul topish kerak. Bu birinchi alomatlar deb aytdik-ku. U yoqqa borganda patent litsenziyadan tashqari tibbiy sug'urta, ya'ni sug'urta bo'lish kerak. SNG davlatlarida dastlabki yordam bepul. O'sha keyingi yordamlar pullik. Bu yerda tan jarohati olsa, bu mehnat ishlab chiqarishlar-ku. Unga tibbiy operatsiya qilish, shoshilinch tez yordam ko'rsatishlarda bu 280 shartnomalar bo'ladi. O'shlar dori-darmonlar o'sha pulli bo'lgani uchun borgandan keyin sug'urta olish kerak. Sug'urta polislari ham 3 xil 4 xil toifasi bor. Arzon, qimmat, o'rtacha. Shu iloji bo'lsa, o'rtacha bir qolatli ushadigan bo'lsa, qoplaydigan strahovaniyasini olish kerak. Shunga ko'p e'tibor berilmaydi. Mutlaq hodisa berish mumkin. Yosh yigitimiz yaqinda murojaat bo'ldi. Ayoli bilan opasi murojaat qilyapti. Rossiyada qaysi shahrini aytmayman. Strokidan tushib ketgan. Umurtqasi qayrilgan, sinmagan yaxshi. Unga dastlabki yordam berilgan, ya'ni tinchlantiruvchi dori berilgan, uni operatsiyaga olib ketish kerak. 1000 dollarmi, 1.5 ming dollarmi? Biz markazimizga murojaat qilgandan keyin, biz markazimiz orqali u yerga chiqdik, konsulta elchixona, vakolatxonalar orqali va u yerda bizda Rossiyada bo'lgani uchun o'zbek diasporalari bilan aloqamiz yaxshi. Diasporalarimiz tomonidan tezda mablag' yig'ilib, Telegramlarda botlarda berilib yig'ilib, shu yigitimiz o'sha kunda o'zida 2 soat ichida operatsiyaga kirib ketib, operatsiyadan chiqib, syomkalar qilib, rahmat, tashakkurlarini bildirdi. Shunaqa vaziyatlar ham bo'ladi. Har ikkalangizdan ham o'sha ma'lumotlarni olyapmiz, ya'ni davlat tomonidan xorijga ketish istagida bo'lganlar uchun hech qanday e'tiroz yo'q, aksincha ularga yordam, ko'mak beriladi. Bu ham bo'lsa o'sha fuqaroni insoniylik huquqlarini himoyalash, ularni salomatligini muhofazalash yoki mana shunday aldo yo'llariga tushib qolmasligini oldini olish maqsadida fuqarolarga xalqimizga davlat tomonidan ko'rsatilayotgan yordam hisoblanadi. Shuncha e'lonlar bo'ladi, shuncha targ'ibot ishlari. Mana 30-iyundan 30-iyulgacha mana shu odam savdosiga qarshi kurash oyligi tashkil etilyapti. Bu bo'yicha targ'ibot ishlari yana ham kuchaytiriladi. Mana shu bo'yicha roliklar ijtimoiy tarmoqlarda, televideniye, radio orqali roliklar havola etiladi-da. Lekin shuncha targ'ibot bo'lishiga qaramasdan insonlar orasida yana mana shunday odam savdosida aldanib qolinayotgan holatlar kuzatilyapti. Bunga sabab nimada deb o'ylaysizlar? Birinchi qiziqish odamlarda moddiy boylik, tezda moddiy boylik orttirish. Keyingi asos sabablardan bittasi qonun hujjatlari bilan berilayotgan imkoniyatlardan xabardor emaslik. Uchinchi bir omillardan bittasi bu qo'shnilar, sarafanli radio deymiz, tanishi, qo'shnisi, opasi yoki qanaqadir bir tanishini tanish orqali shu yerga borib, shundoq bir ishlarni amalga oshirib, tez fursatda oson ish bilan katta boylik topib kelgan yo'llarni topgan degan bir tushuncha bo'ladi-da. Uni sababi odam savdosi, majburiy mehnatga yo'llayotgan fuqarolarga aldovlarga tushish oqibatida. Maqol bor, tekin pishloq faqatgina qopqonda bo'ladi deydi. O'shindek tezda ish bitkizib, tezda bir narsaga erishish. Hozirgi yoshlarimizda bir e'tibor beryapman. Zamonda bir narsani tezda amalga oshirish. Etap o'tishni xohlamaslik, shoshqaloqlik bor. Ya'ni hozir taklif etganimizdek, Mona markazi ishga mahramatga borib, hunar o'rgan, til o'rgan. San bilan tashqi ishlar migratsiya agentligida seni o'rgatadi. Bevosita ish beruvchi bilan muloqotda bo'lasan. Seni bilan mehnat shartnomasi tuziladi. Tibbiy himoyaga olinasan. Seni u yerda qonuniy manfaatlaring, ijtimoiy manfaatlaring himoya qilinadi. Sening yotoqxonang, oziq-ovqat tartiblaring hammasi yo'lga qo'yiladi. Oylik maosh olishlaring. Desak, bu ham hozir mana hozir aytib o'tayotganimizdek, bitta esimizdan chiqib qoldi, shuni ta'kidlab o'tish kerak. 3 oylik, 6 oylik kurslari bor. Shu yerda berilayotgan sertifikatlari, ya'ni o'rta maxsus texnikum bo'lardi-ku, 3 yillik emas, texnikumdagi diplomiga mos keladigan mutaxassis sertifikati berilyapti. Mutaxassis bo'ladi. Bu nafaqat O'zbekiston ichida, chet elda ham o'tadigan sertifikat berilyapti. Shu etaplarni o'tib borsa, bunaqa holatlarga duch kelmaydi. Keyin ijtimoiy tarmoqlarda ketishdan oldin yoshlarga qaratib aytmoqchi edim. Chet elda qiyin vaziyatga tushib qolganda nimalarga
e'tibor berish kerak, qayerga murojaat qilish kerak deb istiqbolli avlod ijtimoiy axborot markazi yoki dastlab aloqa tizimlari deb bersa, bizning saytlarimiz, aloqa telefonlarimiz chiqadi. Biz chet elga ketishdan oldin murojaat qilgan fuqarolarga bir narsaga e'tibor berishini so'raymiz. Borayotgan davlati to'g'risida qisqacha ma'lumotini bilsin o'sha. Qonun qoidalari bo'yicha bilsin. Chunki u yerga borgandan keyin qanaqadir harakat qiladigan bo'lsa, u ma'muriy yoki jinoiy tomonidan kvalifikatsiya qilsa, javobgarlikka tortiladi, bu yerda o'tib davlat qonuni bo'yicha javob beradi. O'zbekiston Respublikasi tomonidan himoya qilinadi, lekin o'sha yerda buzgan qonun bo'yicha, shu talab bo'yicha javob beradi. Shuni bilish kerak. Ikkinchisi, yetti millatda qanaqa urf-odatlarni bilish kerak. Tilini bilish kerak. Kliyent borganda ishxonasidagi ofitsiyani shartnoma tuzish kerak. Ish beruvchi bilan qanaqa vaziyatlarda ish olib borish kerakligi, qanaqa vaziyatlarda bunga mehnat ta'tili beriladi, qanaqa ijtimoiy himoyaga egaligini. Keyingisi, u yerda borgan davlatida elchixona, vakolatxona, endi hammadan elchixona bo'lmaydi, vakolatxonalar bo'ladi. O'sha dipkonsulstvolar bo'ladi, o'sha yerlarda aloqa telefonlari bilib olish. Bo'layotgan davlatga yetib borgandan keyin aloqa telefoni va adresi to'g'risida yaqin qarindoshlarga ma'lumot berish. Vaholanki shunaqa bo'ladiki, fuqarolarimiz chet elga ketgandan keyin qiyin ahvolga tushib qolgandan keyin murojaat qiladi yaqin qarindoshlari, uni biz istab topa olmaymiz. Misol Rossiya Federatsiyasiga borsa, misol Kalugaga borgan bo'lsa, Kalugadan ish yaxshi chiqib qoldi, Ufaga ketgan bo'ladi, biz bilmaymiz uni. Kalugadan istemiz chiqmaydi, Ufaga ketgan bo'ladi. Qayerda ketayotganini to'g'risida ma'lumot berish, o'zgarib turish to'g'risida. Bu ma'lumotni bergani o'zini kimatda himoya qilish, ya'ni dastlabki himoyasi o'zi ishman ta'minlab o'zi yo'lashishi, ikkinchisi o'zini qayerda bo'lgan joyda ma'lumot qarindoshiga aniq ma'lumotlar berib tursa, kontakt telefonimiz. Qiyin vaziyatga tushgan insonlarni topish va ularga ko'mak ko'rsatishimiz oson bo'ladi. Shuning uchun har birta qilinayotgan ishda bir narsaga e'tibor berish kerak, shoshqaloqlik qilish kerak emas. Ma'lumotni to'liq olib ish beruvchi haqida, o'sha davlat haqida ma'lumot to'liq olib, o'sha degi O'zbekiston reprezentativistrasi konsulstvolar haqida, vakolatxonalarda aloqa telefonlar haqida to'liq ma'lumotni olib, o'shandan keyin borgan maqsadga muvofiq deb o'ylayman. Keyin bu har xil salbiy holatlarga uchramaydi. Oybek aka to'g'ri aytdi, sizga ham savolingiz juda o'rinli bo'ldi. Bilasizmi, konstitutsiyamizda ham har bir fuqaroimiz O'zbekiston davlatidan boshqa davlatga chiqish huquqiga egaligi, O'zbekiston Respublikasi fuqarolari O'zbekiston hududiga to'sqinliklarsiz kirish huquqiga egaligi ko'rsatib qo'yilgan. Bunga qaramasdan joylardagi hududiy komissiya hamda boshqa targ'ibotchi ishchi guruhlarimiz tomonidan odam savdosidan ogohlikka chaqiruvchi bir qancha targ'ibot tashviqot ishlarini olib borish natijasida odam savdosi bilan shug'ullanadigan fuqarolar, ya'ni shaxslarni ham tajribalari oshib bormoqda. Ya'ni kim aytaylik, ilgari tekshiruv harakatlari davomida odam savdosi bilan shug'ullanayotgan shaxsni ochiqdan-ochiq boshqa O'zbekiston hududidan boshqa davlatga olib borilgandan so'ng ochiqdan-ochiq pasportlarini olib qo'yib, uni majburiy mehnatga jalb qilish holatlari kuzatilgan. Lekin targ'ibot tashviqot bu yo'nalish bo'yicha amalga oshirayotgan islohotlar natijasida bularni harakatlari birbuncha qiyinlashgani sababli ular ham rivojlanishni boshladi. Ya'ni aytaylik, hozirgi kunda ochiqdan-ochiq pasportni olmasdan yollagan fuqarosi borgandan so'ng ularni pasportlaringizni beringlar, biz sizlarni ushbu davlatga ro'yxatga qo'ydirib beramiz degan vajlar bilan pasportni olish yo'liga o'tishdi. Hamda ilgari oylik maoshlarini ochiqdan-ochiq bermagan bo'lsa, hozirgi kunda ishlab turaveringlar, sizlar ketayotgan vaqtingizda umumiy qilib beramiz degan nimalar bilan odam savdosi ko'rinishlarini birmuncha o'zgartirishgan. Tergov qadar tekshiruv harakatlari natijasida biz unga shaxsiy tasdiqlovchi hujjatlar kimda edi va nima maqsadda bergansiz boshqa shaxsga, uchinchi shaxsga deganimizda ro'yxatga qo'ydirib beraman deb olishgan degan bilan ular qonun chetlab o'tishga harakat qilishyapti. O'z navbatida biz olib borayotgan islohotlarimizning bir qatorida bu jinoyat bilan shug'ullanadigan shaxslar ham tajribalari oshib boryapti. Shuning uchun eslatib o'tamiz, har bir fuqaro avvalambor o'zini huquqlarini bilish kerak. Shaxsni tasdiqlovchi barcha hujjatlarni uchinchi shaxslarga bermasligini bilish kerak. Bevosita tanishlari yoki ilgari shu davlatga borib kelayotgan fuqarolarni yollash harakatlari ta'siriga tushib qolishdan ko'ra davlat tomonidan ruxsat berilgan bandlik agentliklari orqali shartnoma asosida chiqib ketishlari bo'yicha tavsiyalarimizni beramiz.
Yuqorida mana tashkilotlarga murojaat qilish masalalarini aytdik. Shunday ekstra ne deymiz, tezkor holatlar bo'ladi. O'sha aldanganligini bilgandan so'ng fuqarolar xorijda turib, O'zbekistonni qaysidir o'sha vakolatli yoki ishonch telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilishlari mumkinmi? Fuqarolarimiz chet elda bo'lganda, Rossiya Federatsiyasimi, Qozog'istonmi, Turkiyami, Yevropa davlatlarimi yoki Amerika Qo'shma Shtatlarimi, boshqa davlat, Avstraliyami, davlatimi yoki Malayziya, Indoneziya deymiz, Osiyo davlatlari, Koreyami. Tushganda yuqori ta'kidlab o'tganimizdek, donzarb aloqa tarmoqlari haqida ijtimoiy markazlar tizimlarda bor, ya'ni internetlarda bor. Donzarb aloqa tizimimiz bor. Aytib o'tdim, bizni viloyatimizniki 95 kodi bilan 201-94-94. Ya'ni bu telefonimizda Telegram, Instagram, Facebook, WhatsApp mavjud bo'lib, dunyoda vaholanki hamma davlatdan turgan holatda bizga murojaat qilishlari mumkin. Shu bilan birga yana bir bor ta'kidlab o'taman, borayotgan davlatlarda O'zbekiston elchixonasi, vakolatxonasi, ya'ni konsulstvolari borligi to'g'risida ma'lumot va aloqa telefonlarini bilib ketganinglar ma'qul. Agarki shu ma'lumotlarni bilmagan bo'lsanglar, men yuqori ta'kidlab o'tgan telefon nomerlarga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. 95 kodi bilan 201-94-94. Bunda hamma ijtimoiy tarmoqlarda mavjud bo'lgan Facebook, Instagram, Telegram, WhatsApp, ya'ni email pochta orqali ham gaplashishimiz mumkin. 24 soat davomida javob beradi. 24 soat davomida javob beradi. Bu telefonimizda avvalambor birinchi navbatda operatorlarimiz oladi. Bu telefonimizga bevosita o'zbek tilida va rus tilida ham murojaat qilishingiz mumkin. To'g'ridan to'g'ri sizlar bilan aloqaga chiqib yurishlarimiz bog'lanadi. Ya'ni bular 25 yil, 30 yil ishlagan, xalqaro organ sohasida ishlagan, tajriba egan katta mutaxassislar sizlarga to'liq ma'lumotlar berib, qanday ish tutish to'g'risida ham ma'lumotlar berib boriladi. Qo'shimcha qilmoqchiman, boshqa davlatda mazkur jinoyatdan jabr ko'rgan fuqarolarimiz dolzarb aloqalariga qo'ng'iroq qilish bilan birga davlatimizning o'sha davlatda joylashgan elchixonalariga ham murojaat qilishadi. Sababi bunday holatlar ko'p kuzatiladi. Elchixonalarimiz tomonidan o'sha fuqaroni jabr ko'rgan hududda tekshiruv harakatlari o'tkazib turib, o'sha joydagi muhit holat qanday bo'lganligi bo'yicha bizga tegishli tartibda to'plangan hujjatlar jo'natishadi va biz bu yerda to'plangan hujjatlarga asosan tergov qadar tekshiruv harakatlarini o'tkazamiz. Elchixonalar tomonidan fuqarolar himoyaga olinadimi shu holatlarda? Albatta, elchixonalar tomonidan fuqarolarimiz birinchi o'rinda u yerdagi barcha huquqlari himoyaga olinadi. Shu kabi odam savdosi yo'nalishi bo'yicha ham bevosita ular murojaatlar bo'yicha ishlashadi. Tegishli o'zining huquqshunoslari bor. O'sha davlat bilan huquqni muhofaza qiluvchi organlar bilan hamkorlikda fuqarolarimiz jabr ko'rib qolgan hududdan olib chiqib ketish va vataniga qaytarish bo'yicha barcha harakatlarni bajarishadi. Bilamiz, har bir mamlakat davlatni o'zining qonunlari, qoidalari bor. Shu nuqtai nazardan O'zbekiston Respublikasining ham javobgarlik to'g'risida yoki o'sha fuqarolarga qo'llaniladigan qonunlari, qoidalari bor. Jinoyat kodeksi va ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodekslarimiz bor. Aynan mana shu odam savdosi bilan shug'ullanuvchilarni, mana uch xil turlari bor deyapsiz. Umuman olganda shu odam savdosi bilan shug'ullanuvchilar uchun O'zbekiston Respublikasi qonunchiligida qanday javobgarlik nazarda tutilgan? Odam savdosi bilan shug'ullanuvchi shaxslar uchun javobgarlik muqarrarligi belgilangan. Ya'ni odam savdosi odamni olib sotish, ya'ni undan yoxud undan foydalanish maqsadida yollash, tashish, topshirish, qabul qilish, yashirish kabi ijtimoiy xavfli qilmishlar bilan tavsiflanadi. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 135-moddasida mazkur ijtimoiy xavfli qilmishlar uchun javobgarlik belgilangan. Mazkur moddaning birinchi qismi bo'yicha 3 yildan 5 yilgacha ozodlik cheklash yoxud 3 yildan 5 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan bog'liq jazo muqarrarligi belgilab qo'yilgan. O'sha harakatlar ikkinchi qismida esa aytaylik 2 yoki undan ortiq shaxslar tomonidan takroriy holatlar va shunga o'xshash holatlarda 5 yildan 8 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish jazo tortilishi belgilab qo'yilgan bo'lsa, mazkur moddamizning 3-chi qismida bo'lsa, 18 yoshga to'lmaganligi aybdorga ayon bo'lgan shaxslarga nisbatan jabrlanuvchi o'limi bilan yoki boshqa og'ir holatlar bilan tugagan bo'lsa, uyushgan guruh tomonidan sodir etilgan bo'lsa yoki uyushgan guruh manfaatlarini ko'zlab sodir etilgan bo'lsa,
o'ta xavfli retsidivist tomonidan sodir etilgan bo'lsa, bunday holatlar uchun 8 yildan 12 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan bog'liq jazo muqarrarligi belgilab qo'yilgan. Bugungi berilgan ma'lumotlar uchun sizlarga minnatdorchilik bildiramiz. O'ylaymizki, bugungi suhbatimiz bejiz o'tmadi, chunki bizni tomosha qilgan teletomoshabinlarimiz qaysidir jihatdan xorijga ishga ketayotgan bo'lsa, agar o'zlari uchun qisqa bo'lsa ham, ozroq bo'lsa ham ma'lumot olishgan bo'lsa, demak, bugungi suhbatimizdan ko'zlangan maqsadimizga erishgan bo'lamiz. Qadrli teletomoshabinlar, bahs muloqot tahlil ko'rsatuvining navbatdagi soni o'z nihoyasiga yetib bor. Xayrlashish avvalda bir narsani eslatib o'tmoqchimizki, har doim, har vaqt o'z burchlaringizni va shu bilan birgalikda huquqlaringizni ham yaxshi biling. Va eng muhimi, O'zbekiston Respublikasining qonunchiligidan xabardor bo'lsangiz, bizningcha mana shunday aldov yo'llariga tushib qolishni oldi olinadi. Va biz ayni daqiqalarda dasturimizni yakunlaymiz. Efir soatlarimiz esa davom etadi. Hozircha xayr, salomat bo'ling. Thank you.